Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun e'tiboringizga ro'molga kirgan mashhurlarni taqdim etamiz. Ulardan biri katta shov-shuvlarga sabab bo'lgan xonanda va aktrisa Madina Mumtozdir. Xonanda Madina Mumtoz turmushga chiqqan va 3 nafar farzandning onasi. Shu kungacha aktrisa bir necha filmlarda suratga tushgan va chiroyli qo'shiqlari bilan muxlislarining qalbidan chuqur joy egallagan. Yaqinda esa Madina Mumtoz ro'molga kirgani fotosuratlarini joyladi. Aniqrog'i, 3-chi farzandini dunyoga keltirganidan so'ng u ro'molga kirgan. U buni shunday izohlaydi. Albatta, turmush o'rtog'ining oldidagi oddiygina yana bir o'z vazifasini bajarish maqsadida ro'molga kirganini aytib o'tadi. Eslatib o'tamiz, Madina Mumtozning turmush o'rtog'i o'zbek millatiga mansub bo'lgan va chet elda tug'ilgan, hozirda O'zbekistonda istiqomat qiladigan tadbirkor. Yana bir ro'molga kirgan o'zbek aktrisasi bu Opa singillar teleserialidagi 3-chi kichkina qiz Shahnoza obrazi orqali yaxshi tanish bo'lgan Diyora, ya'ni Kamola Arslonovadir. Aktrisaning nikoh to'yi 2014-yilning 13-dekabr kuni Turkiyaning Izmir shahrida bo'lib o'tgan. Sababi esa kuyov bola turk, uning ismi Mesut. Tadbirkor. Hozirda Diyora turmush o'rtog'i bilan Turkiyada istiqomat qiladi va ro'molga kirgan. Albatta, turmush o'rtog'ining istagi bilan. Hozirda u bir qizaloqning mehribon onasi. Yana bir xorazmlik xonanda Shahnoza Sayyid ismli dubaylik qora tanli erkakka turmushga chiqqan. Aytishlarcha Shahnoza va Sayyid 5 yildan buyon bir-biriga ko'ngil qo'yishgan. Nihoyat Shahnoza ota-onasini rozi qilganidan so'ng ular turmush qurishgan. Hozirda ularning farzandi bor va Shahnoza ro'molga kirgan. Shuningdek, o'zbek qizi 33 yoshli Guli Murodova o'zidan 44 yosh katta bo'lgan angliyalik 77 yoshli Lord multimillioner Muhammad Shayx bilan oila qurgan. Ular Londonda tanishib qolishgan va 2015-yil shar'iy nikohdan o'tishgan. Hozirda Guli Shayx xonim ro'molga kirgan va London shahrida istiqomat qilmoqda. Nima ham derdik, buning barchasi albatta taqdir. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.